Bugun saharlikka nima yesam ekan? Bugun saharlik qilmasang nima bo'ladi? Ha, bir shisha aroq, keyin yoniga cho'chqa go'shti olishim kerak. Axir men bunaqa demadim. O'zingdan bir narsalar qo'shaverma. Bunchalik halol ishlashni nima keragi bor? Hojatxonaga borib dam olmaymizmi? Kassadan pul o'g'irlasam-chi? Bu gapni qayerdan olding? Har kuni 300 ming so'mdan olsam, bir oyda 7 million bo'ladi. Qo'y ahmoq, 9 million bo'ladi-ku. Bu gaplarni men aytmayapman. Ijara haqlari ko'tarilibdi. Unda sen ham ko'tar. To'g'ri. Men bularni bola chaqasi bilan haydab solaman. Keyin yaxshiroq ijarachi topaman. Men unaqa narsa aytmadim-ku. Men hech narsa qilmayapman. Hech narsa. Anchadan buyon janjallashmagandik. Gap qaytaramiz va janjal ko'taramiz. Senga bir gap aytmoqchiman. Nima? Hammasi tugadi. Qo'y. Nima? To'xta. Meni o'ylanib buzib qo'ydimmi? Men shunchaki janjal qilamiz degandim. Siqilma, o'zi niyati shunaqa ekanda. Endi aliment olaman. Hamyonim qani? Hayvonlarga deb pul yig'ib, keyin Dubayga sayohatga ketaman. Ha, yaxshi fikr. Men nega bu yerdaman? Bugun onamni pensiyalarini olib, qimorga tikib yuboraman. Bular jinni bo'lganmi? Aqldan o'zib qolishibdi.